Hamiga salom, bu gazeta UZ. Bugun 27 oktyabr O'zbekistonda parlament saylovlari kuni. O'zbekistonliklar bu kunda ovoz berish uchun saylov uchastkalariga bordimi? Ular yangi parlamentdan nimalar kutmoqda? Gazeta UZ shu kabi savollarga javob olish uchun Toshkent aholisiga savollar bilan yuzlandi. Ha, ular da avvalo deputatlarda mana shu dasturlarni o'qib, ularni tanishib, shaxsiy obyektivlarni o'rgangan holda keyin ovoz berdim. Ha, bordim. Bordingmi? Ertalab ishga chiqishdan oldim. Saylovga bordim, 1-2 soatcha vaqt bo'ldi borganimga. Saylov uyimizga qog'oz tashlab ketishgan, lekin borganim yo'q. Bormadim saylovga. Bordik-a. Yo'q, bormadim. Yo'q, saylovga boraman hali. Saylovga bordik. 5 kun oldin ovoz berganman. Ha, albatta bordim. Menimcha saylovlarga kelish har bir fuqaroni o'zini davlat siyosatida tutgan o'rnini belgilashda bir asosiy bo'g'in hisoblanadi. Men o'z nomzodimni tanlagan holda ana shu xalqdagi siyosatda o'rnimni o'zimni bildiraman deb o'ylayman. Bu mening fuqarolik huquqim. Birinchi navbatda saylovga qatnashish. O'zim yuristmanda va buni juda yaxshi tushunaman. Bu mamlakatni jamiyat taqdiriga befarq bo'lmagan holda o'z huquqimdan borib foydalanib ovoz berdim. Saylovga qatnashish majburiyati bor. Har bir fuqaroda shu vatanni kelajagi uchun mana shu saylovga borish kerak. Menimcha yaxshi bo'ldi. Bizlar menga vaqt bo'lmadi, to'g'riroq. Ha, vaqtimiz bo'lmadi. O'zimiz viloyatdanmiz, bu yoqda borgani vaqtimiz bo'lmadi. Bizga davlatimizni shu chiqarayotgan qonun-qoidalarga befarq bo'lmasligimiz kerak. Kandidatlar bilan hech qaysi bilan tanishmasman. Men Samarqand viloyatidan kelganman, lekin tanishni xohlaydim. Bizga taraflardan beraym. Hozir ko'rgan kim? Mana Toshkentda ishlayman. Ishchilarimiz ham aytayapti, bular qaydan chiqib qoldi? Kim bular? Mana bunaqa qilib rasmga tushib, metroda hamma joyda, bular kim? Hech qaysini sizlar Toshkentliksizlar, sizlar tanimaysizlar, ham yo'q dedi. Nimaga shunaqa? Tanishib chiqdik. Kimlarni hammasi bilan tanishib chiqdik, bizga yaxshi tanishtirishdi. Biz ovoz berdik, keldik. Qatladadir ko'rmadim. Men ishdamanda, men bitta ishlayman, konsert zalda ishlaymanda. Ishdan ortmayapman. Bizlar saylov uchastkamiz nimaga yaqin? Uyimizga yaqin. Shuning uchun ko'rdim, targ'ibot ishlari hammasi aktiv, zo'r, yaxshi oboryapti xodimlar. Yo'q, yo'q. Yo'q, xabarimiz yo'q. Tanishmoq xohlab. Ko'rdim. Men uchun endi shaxsan kandidatlar tanishmas, lekin men partiyalarni 5 ta partiyani ham saylov oldi dasturlari bilan tanishib chiqdim va partiyalarni ko'rsatgan nomzodlariga qarab partiya uchun ovoz berdim. O'zi proporsional saylov tizimi tarafdoriman. Bu yil mamlakatimizda birinchi marta o'tkazilyapti. 50% majoritar, 50% proporsional. Shu fursatdan foydalanib, shu proporsional usulda, ya'ni partiya uchun ovoz berdim. Na, albatta. Hozircha ko'rmadim. Yaqinda kelganman. Partiyalar dasturlari bilan ozmoz tanishdim. To'liqmas. Dasturlari bilan tanishib chiqqanman. O'zimiz tumanda nomzodlar kelib tanishtirgan. Tanishib chiqamiz. Targ'ibot ko'rdik, yo'llarda reklamalarda ko'rdik. Shunda ko'rdik. Yangi saylanadigan deputatlardan avvalo ana shu dasturlarda ko'rsatilgan loyihalarni bajarilishini, birinchidan, ikkinchidan, mana shu jamiyatda, siyosatda bo'layotgan islohotlar, mana shularni ijobiy tomonga yana ham o'zgarishini kutyapmiz. Kelajakda O'zbekistonimizni yaxshi yo'llarda yana davom etishini, O'zbekistonimiz buyuk kelajak bo'lishini kutib qolamiz. Sekin-sekin o'zgaryapti-ku. Birdaniga emas, sekin-sekin manjalik bo'lib qoladi. Endi xalq bilan bo'ladi-ku. Ko'p yangiliklar kutmoqchimiz endi. Masalan. Bilmadim, har xil. Shu saylov oldi dasturiga, demak, tuzib chiqqan yo'nalishlarini 100% shu 5 yil davomida amalga oshirishlardi. Yo, yaxshi gaplar, yaxshi xabarlar bo'lsa kerak. Xursandchilik tarafdoriman. Birinchi o'rinda hamma yurtimiz tinch bo'lsin, insofli bo'lsin, haqiqatparvar bo'lsin, xullas yaxshilikka bo'lsin-da. Yurtimizga, masalan, o'sha foydasi tegadigan dasturlar bilan chiqsa, xalqqa yaxshi bo'lsa, xursand bo'lamiz o'zimiz ham. Yaxshilikni kutib qolamiz, hamma yaxshi narsalarni bo'ladi. Endi bu safar targ'ibotlar kuchli bo'ldi. Menimcha, o'shanga qarab natijalari ham yaxshi bo'lsa kerak. To'g'risini aytayapman.
Hiç narsa. Mana şu aynen transport hem de ekolojik mamalada bo'lyapti. Ha, uchinchisi ijtimoiy sohada mana shu ko'proq yoshlarni ko'proq qamrab olish kerak. Shunga e'tibor berish kerak deb o'ylayman. Yo'llarni tuzatish asosan. Keyin mashinalarda yurganda tirbandliklar kamayishini xohlab qolardim. Yo'q, bizda ham yaxshi, bilmaymiz biz unaqa masalalar. Mahallada asfaltlanmagan, yo'llar to'liq asfaltlanmagan. Oqova suvlar to'liq yetkazib berilmagan, elektr toki keyin uzilishi. Lekin hamma yo'li anaqa asfalt bo'yapti, qing'iq shu yo'li tekislanmadi. Atroflar svet yo'q joylarga svetlar qo'yilyapti. Hamma yo'li lekin menimcha chiroyli tarafga o'zgarish bo'yotgancha xursandmi? Eng og'ir muammo deyarli yo'q bizga. Xudoga shukr, hamma narsa yaxshi. Faqat bitta ozgina ko'prigimiz muammoroq turibdi shu. Jizzax G'allorol Baxmalsoy qishlog'ida. Yashil makonlar ko'paytirish kerak, chunki mana masalan texnikalar juda ham ko'p hozir. Havoning ifloslanish darajasi ham yuqori bo'lib ketyapti-da. Birinchisi ko'chamiz. Ko'chamiz muammosi. Yaxshi bo'lsa, asfalt bo'lsa, chiroyli bo'lib qolsa. Yanach qishda svet gazdan qiynalmasa bo'ldi. Shu yosh bolali odamlarga shunday problemasi. Asosan endi qishda elektr muammosi bo'ladi. Yo'llarda sifati shu. Su, gaz, neft özümüzə qazıb çıxaramız Qashqadaryoda, lakin özümüzə də gaz, neft, gaz yox. Transport məmos, yəni yol. Birincisi, işsizlik. Şunaqangi işçi küçümüz köp. Hunarmandam bar, oqituvchi, doktor, oqib boradi bedim Toshkentdan. İşsiz. Hamma Rossiyada hozir ideal odam. Masalan, yerga bermoqchisiz qizingizni. Ideali Rossiyaga borib ishlaydimi? Türkiye'ye varmış değilim. İdealimiz şu bu bugün. Onaka bulmasın. Beni de uykut yapız. Boru yaptı Toshkentdan mesela Samarkand'dan uykuşken iş yok. Birincisi işsizlik. İkincisi işçi oyunu açış için bize gelip kılış gerek. Mi uzun yakında uzun kitabında işe uzun. Lekin şimdi hoklayım var rojlanışını tümanımda. Üçüncüsü. Üçüncüsü. Bana kile diken şu yaşlar. İşleymen diyenler ki. Bolta örüşle ozeysi.